شمس الفلاح منيرة دنياك، تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أما بعد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimizga xush kelibsiz deya, navbatdagi o'rganadigan duoyimizni siz azizlarimizga taqdim etishni boshlaymiz. Har kuni yuklab borayotgan duolarimizni bir daqiqa vaqtingizni ajratib, o'qib, yodlab olishga harakat qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma ij'al fi qalbi nura va fi basari nura va fi sam'i nura va an yamini nura va an yasari nura va fawqi nura va tahti nura va amami nura va khalfi nura waj'al li nura. Duoning ma'nosi: Allohim, qalbimda nur, ko'zimda nur, qulog'imda nur, o'ngimda nur, chapimda nur, ustimda nur, ostimda nur, oldimda nur, orqamda nur qilgin. Menga nur ato etgin.